assalomu alaykum aziz yundoshim kanalimizga xush kelibsiz bugun siz bilan sistitni davolashni barcha usullari to'g'risida ma'lumotga ega bo'lasiz eng birinchi o'rinda biz sistitni davolashda безopasный bo'lgan ya'ni xavfli taraf kam bo'lgan kanefron to'g'risida birinchi ma'lumotga ega bo'lamiz va undan keyin biz uy sharoitida nimalarga e'tibor berishimiz to'g'risida ma'lumotga ega bo'lamiz to'g'ri sistitni davolashda tabletkalar juda judayam ko'p lekin kanefron foydali o'tlardan foydali o'tlar ildizlaridan tayyorlanganligi uchun men shuni tavsiya qila olaman aytishingiz mumkin kanefron asosan menda buyragim og'riganda tavsiya qilishganda deyishadi to'g'ri kanefron ham buyrak og'rig'ida va albatta mana shu sistit bo'lgan taqdirda tavsiya qilinadi bundan tashqari hozir biz siz bilan kanefron to'g'risida chuqurroq ma'lumotga ega bo'lamiz kanefron nima uchun xavfsiz hisoblanadi xavfsizligi shundaki bu foydali o'tlardan travmalardan ya'ni foydali choylardan shu bilan birga foydali o'tlarni tomirlaridan tayyorlanganligi uchun ham buni xavfli tarafi judayam kamdan kəm kam holatdagina aniqlangan qanday holatlarda tavsiya qilinadi birinchi o'rinda sitik pufagiga infeksiya tushishi oqibatida kuchli yallig'lanishlar oqibatida va kuchli shamollashlar oqibatida sistit paydo bo'ladigan bo'lsa bu holatda tavsiya qilinadi e, keyingi o'rinda xuddi shunday infeksiya tushishi oqibatida buyrakda kuchli og'riqlar paydo bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasam buyrakda kuchli shamollash paydo bo'ladigan bo'lsa ayollarda siydik tutolmaslik holatlari paydo bo'ladigan bo'lsa aynan mana shu tavsiya qilinadi endi ichish tartibi qanday agar sizga ikki haftalik yoki uch haftalik yoki to'rt haftalik, haftalik, haftalik kurs tavsiya qilinadi buni doimiy ravishda shunchaki shifokor tavsiyasiz ichib yurish mumkin emas tavsiya qilinmaydi sizga yoki ikki haftalik doza yoki uch to'rt haftalik doza tavsiya qilinadi misol uchun sizga tavsiya qilinishi mumkin har kuni bittadan 3 mahal tavsiya qilinishi mumkin yoki bo'lmasa buni sizning holatingizga qarab har kuni 2 tadan 3 mahal ovqatdan keyin tavsiya qilinadi lekin shuni aytib o'tishim kerak buni ko'p suv bilan ichish tavsiya qilinadi shunchaki boshqa dorilarga o'xshab ozgina suv bilan ichish yaramaydi ichish barobarida nojo'ya ta'sirlari ham bo'lishi mumkin misol uchun allergik reaksiya berishi mumkin yoki bo'lmasam sizda ko'ngil aynishlar boshlanishi ich ketishlar boshlanishi yoki qorin atrofida og'riq paydo bo'lishi mumkin lekin bu hammada ham bo'lavermaydi endi kimlarga tavsiya qilinmaydi eng birinchi o'rinda haddan tashqari dori darmonlarga allergiyasi kuchli bo'lgan odamlarga tavsiya qilinmaydi keyingi o'rinda 6 yoshgacha bo'lgan bolalarda buyragida og'riq bo'lsin umuman tavsiya qilinmaydi keyingi o'rinda tavsiya qilinmaydi kimdadir oshqozonida kuchli og'riq paydo bo'lishi mumkin bu holatda siz birdaniga to'xtatishingiz kerak yoki bo'lmasam umuman azaldan sizda oshqozoningizda kuchli og'riq bor yoki bo'lmasam yazvalar bor bu holatda ham tavsiya qilinmaydi endi homiladorlikda va uh, bola emizishda tavsiya qilinadimi albatta homiladorlikda yoki bo'lmasam bola emizish uh, davrida sizga tavsiya qilishadigan bo'lsa faqatgina shifokoringiz tomonidan shunchaki uh, demak homiladorlarga emiziklilarga mumkin deb ichaverish mumkin emas faqatgina shifokoringiz sizga mumkin deb uh, ko'radigan bo'lsa bu holat agar sizga tavsiya qilsagina demak unda qo'rqmay iste'mol qilsangiz bo'ladi qo'rqmay davolansangiz bo'ladi umuman olganda buyrakda tuzlar yig'ilishi yoki infeksiya oqibatida og'riydigan bo'lsa yoki bo'lmasam mana shu sidek pufayka infeksiyalar natijasida yoki tuz yig'ilishi oqibatida og'riydigan bo'lsa bu holatda aynan bu tabletkadan tashqari ko'proq suyuqlik iste'mol qilish tavsiya qilinadi chunki bilasizmi sistit o'zi infeksiyadan paydo bo'ladi ya'ni sidik pufagiga infeksiya tushishi oqibatida paydo bo'ladi ba'zan to'g'ri kuchli shamollash oqibatida mana shu stidik ko'sa yallig'lanadi va mana shu yallig'langan joyga infeksiya tushishi oqibatida sistit paydo bo'ladi aynan mana shu sistitni davolash jarayonida mana shu ortiqcha tuzlar ortiqcha infeksiyalar chiqib ketishi uchun ham siz ko'proq suyuqlik ichishingiz tavsiya qilinadi kuniga ichayotgan suyuqligingiz mana shu davolanish jarayonida ikki litrdan kam bo'lmasligi kerak keyingi o'rinda immunitet tizimi judayam zaif bo'lgan ayollarda ham tez tez asistit bo'lish holatlari kuzatiladi va tez tez sidik tolmaslik holatlari ham kuzatiladi nimagaki ayolni organizmida immunitet tizimi tushib ketdimi har qanday infeksiyaga qarshi kurasha olmaydi degani shu bilan birga immunitet tizim pastlab ketgan taqdirda mana shu ichki shilliq qavatlar ham juda ham zaif bo'lib qoladi nafaqat qan mana shu jinsiy organlar balki mana shu sidik pufagini ichki shilliq qavati ham juda ham noziklashib qoladi va aynan mana shu sistetga moyil bo'lib qoladi bilasizmi sistetka moyil bo'lib qolgan ayollarimiz juda ham ko'p davolanishadi aynan sistetka lekin davolanadi davolanadi biroz muddat ketadi lekin yana qayta bo'laveradi bunday holatda albatta faqat sistetga emas immunitet tizimiga ham e'tibor qaratish kerak endi sistetika juda yam moyil bo'lgan ayollar ko'proq klyukva sharbatini yoki bo'lmasa namatakni qaynatgan holatda sharbat qilib iste'mol qilib yurishi yil bo'yi iste'mol qilsa ham uni zarar yo'q agar sizda moyillik bo'ladigan bo'lsa doimiy ravishda klyukva yoki namatak sharbatini iste'mol qilib yuring keyingi o'rinda qora choy umuman iste'mol qilmang agar siz tez tez shu holatga duchor bo'lsangiz agar choy ichgan taqdiringizda ham qora choy birozgina sut qo'shgan holatda iching umuman qora choy ichmasligingiz kerak keyingi o'rinda ko'proq ko'k choy ichishga harakat qiling ramashkali choy ko'proq iste'mol qilishga harakat qiling nimagaki mana shu ramashkani ramashkali choy iste'mol qilgan taqdiringizda u ichki infeksiyalarni ichki bakteriyalarni yo'qotish o'ldirish xususiyatiga ega Ramashkali choy nafaqat infeksiyalarni bakteriyalarni o'ldiradi balki sistitni davolash xususiyatiga ham ega endi sistitni davolashda juda ham yaxshi yordam beradi bu faqatgina mana shu davolanish vaqtida qora sedana yog'idan bir kunda faqat bir choy qoshiqcha iste'mol qilish yoki bo'lmasa mana shu qora sedanani o'zini uzını... choyga qo'shgan holatda iste'mol qilish yoki o'zini ya olsangiz o'zini yeng bo'lmasa choyga qo'shgan holatda choy bilan birga ichib yuborishingiz kerak bu ham ichki yallig'lanishlarni yaxshigina davolaydi chunki mana shu sistit asosan yallig'lanishlardan paydo bo'lganligi uchun ham birinchi o'rinda mana shu yallig'lanishlarga va infeksiyalarga qarshi kurashib boshlashingiz kerak keyingi o'rinda sizga judayam yaxshi yordam beradi romashkali suvni bug'ida o'tirish lekin bu homilador ayollarga yoki bo'lmasam mana shu homiladorlikka tayyorgarlik ko'rayotgan homiladorligini umuman kutayotgan balki u hali bilmaydi homilador yoki homilador emas bunday ayollarga bug'da o'tirish umuman mumkin emas keyingi o'rinda tuzli suv bilan tahorat olish ham tavsiya qilinadi sistitni davolash jarayonida keyingi judayam yaxshi yordam beradi bu osh sodali su, suv bilan tahorat olish yoki bo'lmasam yana bir usul bor bunda bug'ga o'tirish tavsiya qilinadi qaynatilgan ya'ni bir litr qaynagan suvga bir osh qoshiqda tog' yalpizini solib damalaysiz u yaxshi dam bo'lgandan keyin unga bir choy qoshiqda osh sodasini solasiz va bug'da o'tirasiz yoki bo'lmasam mana shu suvda tahorat oladigan bo'lsangiz ham bu sizdagi sistitni yo'qotishda yordam beradi eng muhimi tozalikka juda ham rioya qilishingiz kerak ana o'shandagina siz sistit bo'lmaysiz va sistitdan butunlay xalos bo'lasiz